Onası. Onası. O'rningdan tur, ishga kech qolma, tong yorishib ketdi bo'laqo. Hozir. Bu tez-tez bu o'tirma, bunaqa tezroq bo'lgan, menga yordam kerak hozir. Uxlagani ham qo'ymaydi, jonga tiyib ketdi ertalabdan. Tez-tez choy damlab bergin, tur o'tirmagin. O'lib ketsin, ey. Jonimga tiyib ketdi, bir uxlagani ham qo'ymaydi, bular ham. O'lib ketsin. Yashilini kiysanmi yo ko'kinimi, qorasinimigina? Qoraniki yuraman bo'pti. Ertalabdan choy tayyorlashim yoqmayapti. Shu ishini kechroq qilsa bo'lmasmikan? Jonga tiyib ketdi, o'lib ketsin, ey. Tong sahardan boshlanadi, bir kechroq boshlansa ham bo'lardi. Somsasi ham muzlab yotibdan edi, o'lib ketsin. Shutsi, bitta qizni yaxshi ko'raman. Ertaga uchrashuvim bor edi. Shutsi, manaqa issiqlarda to'g'risi qiynalib qolman, terlayapman, uyalyapman qiz oldida. Shunga nima maslahat berasan? O'rtoq, shu yaqindachi men ham mana shu narsadan azgina aziyat chekkanim uchun men bu EcoDry oldim-da. Haqiqatda zo'r vosita o'rtoq. Bir hafta davomida bor, umuman terlash nimaligini bilmaysan-da. Buni shunda olasan, yuvilgan tanani quritasan-da, bitta sepasan, qurigunicha kutib turasan. Bir hafta davomida borki terlash nimaligini umuman unutasan o'rtoq. Oyoqdagi hidlar yoki bu joydan qanaqadir noxush hid chiqadigan bo'lsa, uni ham yo'q qilib yuboradi. Shahardagi farqi yo'q. Lubo bitta aptekaga kirasan, EcoDry bormi desang, berishadi. 33 ming, 38 ming so'm atrofida turadi, lekin effekti bir haftaga zo'r yetadi o'rtoq. Unda bu menga sovg'a ekan-da. Sovg'a o'rtoq. Rahmat, jigar. Jon yomon bo'lsin. Rahmat kattakon. Do'stlar o'rtoq, mayli. EcoDry bor. Hikmat uchrashuvga tayyor. Ovqat qilgan paytam bo'pti-yu, nima ovqat qilsam ekan? Bo'pti, bulardan so'raychi, nimadir o'ylab toparman. Bu ham o'la qolmaydi tez-tez. Alo. Alo. Ona, sen yaxshi misan? Charchamayapsan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshi ishlayapsizmi? Nima ovqat qilding kechki? Xolagan ovqatingni qilavergin, mendan so'rama. O'zing bilgan ovqatingni qilaver, ko'ningga nima yoqsa o'shani qilgin. Bilmadim, men ham nima yeysiz, shunga so'rayapman. Voy, menga qaragan, o'zingga yoqqan ovqatni qilaver, bilasan-ku, ovqat tanlamasligimni. Hamma ovqatingni yaxshi ko'rib yeyveraman-ku, baribir. O'zim bilib qilib qo'ysam, siz yegisi kelmay qoladi keyin. Shunga eting, aytgan ovqatingizni qilaman deb so'rayapman sizdan. Qilib xohlagan narsangni bo'ldi. Men ham qattan bilaman. Shunga sizdan so'rayapman. Yegisi kelgan narsani etsangiz, o'shanga qarab ovqat qilaman. Bo'pti, qilavergan xohlagan narsangni. Bilgan nima ovqatni bilsang, o'shani qilavergan bo'ptimi? Ishlar bilan yurinma ko'chada. Ruldaman. Ha, bo'pti, bir narsa o'ylab toparman o'zim. Bo'pti, yaxshi ishlay. Bo'pti, xo'p. Bu ham eta qolmaydi odamni qiynab. Endi o'tiraman, nima ovqat qilsam ekan deb o'ylab. Bo'pti, kartoshka portoshka qo'yib qo'yarman. Yesa yesin, yemasa o'zi biladi. Muomalada bo'lib, uni mashinasini sifatli darajada qilib chiqarib olishimiz kerak bo'ladi. Faqat tezlashtirib, sifatli bajarishimiz kerak bo'ladi. Hafta tonirovka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'ingizmi? Charchamaysizmi? Rahmat. Marhamat, o'kay, keling. Hafta tonirovka. Ha, hafta tonirovka, o'kay. Aka, oyoningizga bir iltimos bilan keluvdim. Xo'p, o'kay. Oldin ishlarim yaxshi edi. Oilam ro'zg'ori ketib turardi, ishlab turardim. Hozir shu oilaga yetkazib bo'lmayapti aka, vabshe ro'zg'orlarga mana yurish turishga umuman yetkazib bo'lmayapti. Bironta ish bo'lsa bering aka, bir yoningizda ishlaylik. Aka, rostdan qiynalganman. Ko'rilishimga e'tibor bermang bu kiyimlarimni. Ish bo'lsa, yaxshi ish bo'lsa bering aka, bir ishlay, o'rganing agar. Yaqinda aka farzandli bo'luvdim.
Şu kopayış kendi, kuşandaki yani kıynalıp kollamaz gene. Yoldum ya ki iş bulsa, iş versiz, şor gitsiz, şu anınızda bir şagırt getişip, işlesem ki. Halal mühnet kılıp, oylanı bakıp, işte aynı ruh gelip koyup. Bolla onuzu bize gerekiz bir iş çıkarı giydi, yürüyün çıkarı giydi, tanıştırıp çıkandı. Rahmet eke bu. Zor bulardı. Muhammed Ami. Bizga yangi xodim, yangi ishchi qabul qilamiz. Bularga hamma ishlarni o'rgatib, nima qilinadi, batafsil tushuntirib berish kerak. Xudo xolisa biz bilan ishlaydi. Xo'p bo'ladi. Rahmat aka. Xo'p, aka, bu yerda avtotonirovka, bu yerda salon laminatsiya qilinadi, tonirovka qilinadi. Keyin qo'l usti kuzovni bruni plyonka qilamiz. Bundan tashqari avtotonirovkani ikkinchi filiali ham bor. U Mirobodda joylashgan. Bu yerda yana sal ko'proq narsalar bor. Shu shunka, polirovka, keramika. Bu yerda ham jamoa ahil, ustemasin juda zo'rmiz hammamiz. Yaxshi. Bu yerda ham o'sha elektriklarimiz bor, motoristlar yonimizda bor, chexol tikuvchilarimiz bor. Hamma imkoniyatlar bu yerda qilsa bo'ladi. Nima mashinani kerakli ishlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda bitirib ketsa ham bo'ladi. Xudo xolasa sekin-sekin siz ham chiqishib, kirishib, bolalar bilan tanishib olsangiz yaxshi bo'ladi. Bo'ldi aka, o'zingiz yordam berib, shu sekin o'rgatib anaqasiz xursand bo'lardim. Mum, keling. Xo'p, aka qarang. Bizda hozir mana bu Malibu'ni, mana bu oynasidagi tonirovkani protsenti oshib ketganda, endi dar xodimlari akani bezovta qilib tashlayapti. Shuning uchun bizlar oldimizga keldi, aka, o'zingiz almashtirib bering deb. Mana hozir endi almashtirib beramiz buni. Anta bolalar ishlashyapti, azini kuzatib, o'rganib tursangiz, o'sha tonirovkani qanaqa qilib almashtirib, qanaqa qilib qo'yish kerakligini o'rganib olasiz, xo'p? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, tanishtirib qo'yaman bolalar bilan. Ovqatim ham pishdi. Yerim kiyotganmikanlar? Telefon qilib ko'raychi. Ha, Bilol. Odamni zeriktirib yuborasan-da chiqavermay boru. Telefon qilmaguncha qilmaydi bu ham. O'lib ketib ko'r. Tez-tez chiqa qolsa bo'lmasmikan, ha? Alo. Yaxshimisiz? Yaxshilavosmi? Ha, onasi yaxshimisan, charchamayapsan? Bir o'zim telefon qilmasam qilmaysiz ham, ha? Yana men eslamayman. O'rtog'imni kutib o'tiribman, ishlar bilan yuruvdim. Birikta qiladigan ishlarimiz bor edi. Yaxshi, kelyapsizmi? Yo, menimcha bugun uyga sal kechroq boraman. Og'anlarim bilan choyxonam bor, azini o'tirishimiz kerak. Choyxona? Ha, choyxonam bor. Onasi gapirib turibman-ku, nima bunaqasan, so'ravorasan-a, ikki marta bitta narsani. O'lib ketsin shu choyxonangiz ham, tavba qildim. Qarg'ama unaqa, qarg'ama. Aytib qo'ymaysizmi bir og'iz? Men kutib o'tiraman mana bu yerda sizni. Tilingni tiyib o'tirgin, tushundingmi xotin? Uyda jimgina o'tirgin o'zingni ovqatingni qilib. Qo'y, odam masabiga ketaymi? O'rtoqlaringizni ham, choyxonangizni ham, o'zingizni ham yer yutsin. Tilingga qarab gapirgan qarg'amagin men o'rtoqlarimni. Sal tilingni tiyib o'tirgin, xo'pmi? Tilingga qarab gapirgan gapirayotgan gapingni qara. O'ylayapsanmi nima deyotganingni? Endi men bitta o'zim o'tiramanmi, mana bu yerda tomog'imdan o'tmasdan ishtahamni ham buzdingiz. Bo'ldi, boshimni qotirma, xullas boraman kechga. O'tir, uyda ovqatingni qilginda, ovqatlanib o'tirgin. Hamma narsani qilib qo'ygan bo'lsam. Bo'pti, ko'zimga ko'rinmay unda. Asabimni ham buzdingiz. Men bor uzr Muhammad. Qancha vaqt bordi o'zi ham? 45 minut bo'ldi seni kutib o'tirganimga. Issuvni qarang-a. Anta bolla kutib o'tiribdi o'rtoq. Bunaqa emas-da. Men bor uzr. Vaqti cho'zilib ishlayotgan. Na qilmang-a, sal tezroq chiq, voqliroq. Odam o'zingni bir mas'uliyatli ham bo'lish kerak-da. Gapiraver endi. Ha, dasi yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, rahmat. Kecha uyga ro'zg'orlik qilib keldingiz-ku? Xo'p. Olib kelgan narsalaringiz yarimidan ko'p chirigan chiqdi. Qarab-qarab olmadingiz o'zi? Voy. Nega qarab olmayman? O'zimni qo'lim bilan terdim. Yaxshi-yaxshilarini oldim, keyin sotuvchiga berdim, o'lchab berdi, salfanga solib, keyin o'zim olib ketdim. Qarab olmagansiz. Qarab olgan bo'lsangiz ham bunaqa bo'lmas edi. O'zi savorgan qolgan qutgan chiriganlarni. Ha, o'zi nima chirigan chiqdi? Ana olib kelgan kartoshkasi hammasi chirib yotibdi.
Endi ja hammasi ham chirmagandir, bitta-ikkita o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Endi bunda sotuvchining ham aybi yo'q. Menga bitta-ikkita chirgan o'tkazmasa, boshqasiga o'tkazmasa nima qiladi? Hamma yaxshi-yaxshilarni olib turib qolgan chirganlarni kimga sotadi? Uni ham kuni bor, ro'zg'ori bor, ro'zg'orini o'tkazish kerakmi u ham? Bitta-ikkita chirgan o'tib ketib qolgan bo'lsa hech narsa qilmaydi. A bitta-ikkita bo'yotgan bo'lsa ham tekinga olmayapsiz, ko'p pulingizga olyapsiz. Buyurmasın, o'ligi buyursun shu bergan puliz. Kosasi oqarmasin iflossi. Men unaqa la'natli olsam, voy. O'n nima u? Bitta-ikkita o'tib ketgan chirik bilan bu joyi kamayib qoladimi? Taroziga yetmay qolgan bo'lsa, sovargan bo'lishi mumkin yetkazish uchun o'sha kilogrammi chiqarishga. Biron joyi kamayib ham, ko'payib ham qolmaydi. Shu chirigan joyini shunday pichoq bilan olib tashlasang, o'tib ketadi shu narsa. Ovqatga baribir ishlatsa bo'ladi-ku shu kartoshkani. O'zi hech o'zingga e'tibor qilsam, anchadan beri senga bir qarayman, faqat yomon, yomon so'zlar tilingdan chiqib qoladi. Qarg'uvrasan, o'lib ket, yer yutsin seni, balodan bo'lgan bir nima bir nima. Faqat qarg'iysan bir insonni bor-ku. Farqi yo'q, nima bo'lishdan qat'iy nazar, qo'lingga nimadir bo'ladimi, qo'shningga nimadir bo'ladimi, akangami, ko'chada nimadir bo'ladigan, yo sal shamol qattiqroq esib qolsa ham darrov bundoq bir qarg'ib tashlaysan. Padarlanatdan olib boshqa narsaga qo'yasan. Sal o'zingga e'tibor qil. Endi nima bu ahvol? Nimasi yomon bu gapimmi? Haqiqatni gapiryapman-ku. Haqiqatni gapirsang shunaqa yoqmaydi endi bu yodingizga. Menga qara, bu oddiy gap emas bu. Bu qarg'ash bo'ladi, bu la'natlash bo'ladi, tushunasanmi? Bu oddiy gap emas bu. Senga bu oddiy bo'lib tuyulishi mumkin, lekin oddiy gap emas. Bir kunmas, bir kun mash tilingdan, og'zingdan chiqayotgan gap shunda yoqingga yopishganda keyin ko'raman pushaymon bo'lganingni. Sal o'ylab ish qilgan. Tilingdan faqat zahar so'zlar chiqadi. A bundoq bir shukronalik so'zlari ham chiqsin. Shukr qil ozgina. Mayli bitta-ikkita chirik o'tib ketgandir. A shu chirik boshqalarning uyida ham yo'q-da, eng qizig'i bilasanmi? Chunki kartoshkaga zor bo'lib turibdi ko'pchilik. Sen menga qarangin, jahannamdan qo'rqasanmi? Jahannamdan qo'rqsang nima? U eshitmaganmisan bir gap? Jahannamga tushadiganlarning aksariyati ayollardan iborat bo'ladi deyilgan. Bilasanmi nimaga? Nimaga deb savol berilganda, chunki ayollarni ko'pi la'natlaydi, nolaydi, qarg'aydi, eriga itoat qilmaydi deyilgan. Sen o'zingga bunday e'tibor qilgan? Nuqul qarasi faqatgina la'nat, la'nat, la'nat mash tilingdan faqatgina shunaqa bir qarg'ov so'zlari chiqadi. O, mana bu til, mana bu og'iz senga bor-ku, la'natlash, nolish, qarg'ash uchun berilmagan. Shukronalik so'zlarini aytish uchun, shukr qilish uchun, yaxshi va shirin so'zlarni aytish uchun berilgan bu og'iz bilan til. Bir kunmas bir kun o'sha boya aytganimda yomon pushaymon bo'lasan lekin bu gapirayotgan gaplaringga. Adasi, bilaman, o'rgatdirmay, o'rganib qolganman. Endi nima qilay? Yomon gap gapirmayapman-ku men. O'zim bilaman nima qilayotganim yaxshi. Ha, bo'ldi, bilsang o'shanga qarab ish qilgin. Yosh bo'lamasan-ku, men senga gapirib o'tirsam ham yo'q. Uf, bo'pti, ovqat suzib kelaman men. Ayollarga hech tushunib bo'lmaydi-da. To'g'ri gapni gapirsang, yoqmaydi. Yoqadigan gapni gapirsang, noto'g'ri bo'ladi. Shu payt yana kim telefon qilyapti? Bilib ketsin, shu telefon ham bitta ish qilganga qo'ymaydi. Voy, akam ekanlar-ku. Alo. Alo. Ha, assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Yuribmiz. Ha, yaxshi. Uydagilar yaxshi yurishibdimi hammadiki? Ha, xudoga shukr, yaxshi. O'zing yaxshimi? Ering yaxshimi? Ha, yuribman. Nima gaplar? Keneyim bilan urushib qolgan. O'lib ketsam, o'sha xotiningizni gapirmayman menga. Tursam. Eshitgan avval? Hech yoqtirmayman shu xotiningizni. U joy unaqa yomon emas. Mayli-da, yaxshi bo'lsa ham mayli ekan. Bitta ish yeplab qila olmaydi, basharasi qursin. Xullas, eshitsang ham gapimni. Keneyim bilan. Ay, o'lib ket. Tinchlikmisan? Nima do'pilladi? Pichoq bo'ldi, o'l. Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Bu narsa bo'ldimi? Ha. Yo, telefoni tushib ketdimi? Ay, yo'q, qo'limni kesib oldim. Bo'pti, aka, qilib yuboraman, gaplashamiz. Ehtiyot bo'lmaysan bu qo'lingga. Bo'pti, aql o'rgatmay o'zim bilaman. Bo'pti. Hammasi aqlli o'zichi. O'lib ketsin, bu ham kerak paytda chiqmaydi.
ama ovqatini ham yo'qolsin, kerak bo'lsa o'zi olib kelsin ovqatini ham. Kim qo'ydi buni bu yerda? Hadaringa la'nat, shunaqa ham qo'yadimi odam? Narmani joyi qo'ysa bo'lmaydimi? Ma'milani qo'ygan joyini. Qaysi befarosat qo'ydi bu yerda buni? Buna qo'ymaydi bu yerda vabshe. Hadaringa la'nat, qara-qara qo'ysalaring bo'lmaydimi? Ayağı, sen de mi o treninden farklı sözü düşmeydi? Belki. Ramın arası düşüp gitse, lanetle bir numara kılıç şarttan arası. Düşün değil mi? Ha düşüp gitse, düşüp gider ben şimdi arası. Bunun arası için uzun uzun günah gibi batırışın şart mı? Ahmet'te korusam, hem işçiyle var ki, hem asıl kuşu da var, kuş fiil. Sen kodken işine karayın. Birinci de ağzı treninden çıkartken bu farklı sözlerine evazı gibi Ahmet'te baraki yok oladı. Çoğusam mı? Ama işin okşam yok olsa, yok ki nimadirin çüşkü tüp kola duyan olsa, birden darro lanetle kargayıp oturman ya. İkinciden uzun gün günah. Her bitti tiniğine çıkartken narsanın anıltı farişte yazı oluyor. Yeti cevap veriyorum yok olasın bu narsayı. Bu matak bu, bir matak için uzun günah gibi oturman ya. Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi musibetliği, onlar cevaben kargama genle, yok ki lanetleme genle, şansıdan şükür kıyanlı. Hatta Mekke müşriklere gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e azar verişkenler de var ki adamla gelip dua ibad kınıyor onlarına diyenler de sarvarı kainat onlarına dua kıyanlar. Dua ibad emez. Ve bu dünyaya rahmet için kıyanlar. Bu dünyada onlarına lanetle işçilmez diyenler. Müslüman kişi sokmasını gelip, farklı sözden işletmesini gelip, kargamasını gelip. Şimdi ne? Böyle başka kayıtlar olmuyordu hake. Böyle şimdi bilip kıyan. Uzun uzun günah gibi batırma diyenler değil mi? O'lib ketsam bir tinga qimmat, puliga arzimaydi, tavba qildim. Sotayotganda maqtab sotadi, zo'r deb. Bitta yuvguncha hammasi. Buyurmasin bergan pulim. Iloyim ko'karmasin. Rozi emasman. Endi bunisini dazmon ushlamaydi materiali. Nima balo bu? Hammasi bir balo bo'lib yotibdi bu kiyimlar. Bittasini ipi chiqib ketgan, bittasi dazmol olmaydi. Brend deb Turkiyaniki deb O'zbekistonnikini sotadi. Did, fahm, farosat, bir fukus degan narsa ham yo'q erimda ham. Tavba qilam. Qayoqdagi narsalarni ko'tarib keladi. Bittasini ipi chiqib ketgan, bittasi dazmol ham olmaydi. Jonga tegdi. Qilmayman-e. Keyin qilarman. Asabim buzildi. Mam o'zim g'alati bo'lib qoldi. Qancha tarqatgan bu? Qattan bilaman, o'rtoq. Nuqul qarzi bir mana shunaqa odam masabiga tegganing tegan. Sal o'xlib harakat qiladi. O'rtoqlaringiz ham, choyxonangiz ham, o'zingiz ham yer yutsin. O'lib ketsa shu choy. Bo'pti, ko'zimga ko'rinmay unda. Jonga tegib ketdi, o'lib ketsin. Alo. Alo. Kim odasi? Siz Muhammad ayolimisiz? Ha, ayollarimi? Men o'rtog'iman. Muhammad ayrilib qoldi. Nima? Avto halokatga uchrab holamdan o'tdi. O'rtoqlaringiz ham, choyxonangiz ham, o'zingiz ham yer yutsin. O'lib ketsa shu choy. Bo'pti, ko'zimga ko'rinmay unda. Jonga tegib ketdi, o'lib ketsin. Diningizga ehtiyot bo'ling.